sonçamız ön tugmasını basıp dilayıp yorulunu tənleyimiz. Və bizdə mətnin özü qalədir. Keyingi qrup qaltamız. Bu qrupdəki uskunalar Corel Draw dəstorda ən köp işlətlədiyən uskunalar qatarıqı kirədir. Nəvbətdəki uskuna Blend Tool bulub. Bu uskuna yardımıda ikkitə bir xil, ya ki iki xil şəkillərini birləşdiriş və ular arasıdəki aralıq formalarını. Şunindək, dəsləbki şəkildən keyingi şəkilgi otuş cərayonundəki rənglər uzgarışını görüşümüz mümkün. Turk kurçak şəklini çizəmiz. Və yıldız şəklini çizib alamız. İnstrumentlər arasından Blend Tool-nu tənləyimiz və şu turk kurçak üstüge sonçamız çap düğmesini bir mertte basıp yıldız üstüge apkelemiz ve koyu mübaramız. Korup durganımızdik, şeklinin uzı uzgarma yaptı, belki renkler hem uzgarmakta. Yani gradient yönelişte uzgarmakta. Demek ki bu uskuna yardımıda her hıl efektler tayarlaş mümkün. Başqaruv panelinin preset spendi arkayı şekiller arasındaki basqışlarını maslayıp çıkışımız mümkün. Şəkillərinin özgərişi neçə basqışda bölüşünü üçbu bənd arxalı belgiləşimiz həm mümkün. Üçbu bənd arxalı isə şəkil halətini saat yönəlişi boyunca özgərtiriş mümkün. Counter Tool. Üçbu uskunənin vəzifəsi şəkil içidə, ya ki, onun üstüdə aynı şunda şəkillər təsvirləşdən ibarət. Bu uskunə vəzifə cəhətdən Blend Tool-ga oxşaq etədir. Lekin bu uskuna bilan ishlaganimizda faqat bitta shakldan foydalanishimiz mumkin. To'rt burchak shaklini chizamiz va ushbu shaklni qora rangda bo'yab olamiz. Endi Control Tool'ni tanlab, shakl ustiga sochamiz chap tugmasini bosib, shaklning tashqarisiga yoki ichkarisiga qarab to'g'ri chiziq chizamiz va sochamiz chap tugmasini qo'yib yuboramiz. Başqaruv panelidan to center bandi orqali shakl yo'nalishini markazga qarab joylashtirishimiz mumkin. Inside control bandi yordamida esa shakllarni ichkariga qarab joylashtirishimiz mumkin. Outside bandi orqali esa shakllarni tashqariga qarab moslash mumkin. Navbatdagi uskuna distortion tool deb nomlanadi. Bu uskuna vazifasiga ko'ra ma'lum bir shakldan umuman boshqa ko'rinishli shakl hosil qiladi. Misol uchun yulduz shaklini chizib ko'ramiz. Distortion tool'ni tanlaymiz va boshqaruv panelidan Push and Pull Distortion bandini aktivləşdirib, şəkil üstügə sonçamız çap tümünüzdə bir mərtdə basıb, biraz tartamız və xoyu mübarəmiz. Qorub durganımızdik, umumən başqa şəkil hasıl buldu. Başqarıq paneldən Zipper Distortion büruğunu təndiyimiz və şu bandini aktivləşdirib, şəkilini özgərtirib qoramız. Qorub durganımızdik, bunda qırrali şəkillər hasil buldu. Keyingi band Twister Distortion deb nomlanadi. Bu band orqali yulduzni xuddi raqsga tushayotgandek holatga keltirish mumkin. Clockwise Rotation bandini aktivlashtirish orqali shaklni soat yo'nalishi bo'yicha o'zgartirishimiz mumkin.
Navbatdagi uskuna drop shadow tool bo'lib, bu uskuna obyektda soya hosil qilish uchun ishlatiladi. Bu uskuna yordamida har xil holatdagi soyalar tasvirlashimiz mumkin. Misol uchun xohlagan shaklni chizamiz va xohlagan rangda bo'yab olamiz. Drop shadow toolni tanlaymiz va shakl ustiga sichqonchamiz chap tugmasini bir marta bosib, soyani yo'nalish bo'yicha belgilaymiz va sichqonchamiz chap tugmasini qo'yib yuboramiz. Boshqaruv paneldan presets panda orqali soya holatini o'zgartirib ko'rishimiz ham mumkin. Drop shadow opacity band orqali esa soya rangini och yoki to'q rangga o'zgartirish mumkin. Shadow feathering band yordamida esa soyaning obyekt atrofida qancha miqdorda ekanligini belgilash mumkin. Navbatdagi uskuna envelope tool bo'lib, bu uskuna yordamida shakllarni yoki matn shaklini o'zgartirish mumkin. Misol uchun matn yozib, ushbu matn holatini o'zgartirib chiqamiz. Envelope toolni tanlaymiz. Boshqaruv paneldan Straight Line Mode bandini aktivlashtiramiz. Ushbu band orqali shakllarni to'g'ri chiziq yo'nalishi bo'ylab o'zgartirish mumkin. Misol uchun, ushbu holatda shaklni o'zgartirib ko'rishimiz mumkin. Dastlabki holatga qaytish uchun Clear Envelope bandini aktivlashtiramiz. Keyingi band Single Arc Mode bo'lib, bu bandni aktivlashtirib, arc shaklida o'zgartirish mumkin. Double arc band yordamida esa quyidagicha shakl kelib chiqadi. Unconstrained mode bandini aktivlashtirib, shakl yoki matnni xohlagancha o'zgartirishimiz mumkin. Navbatdagi uskuna Extrude Tool deb nomlanadi. Bu uskuna yordamida 2D ko'rinishli shakllarni 3D ko'rinishga keltirish mumkin. Misol uchun, xohlagancha shakl chizamiz. Ushbu shaklni kerakli rangda bo'yab olamiz. Extrude Toolni tanlab, sichqonchamiz chap tugmasini shakl ustiga bir marta bosib, yo'nalishni belgilaymiz va qo'yib yuboramiz. Boshqaruv panelidan Extrude Rotation bandi orqali shakl holatini xohlagancha o'zgartirish mumkin. Extrusion Color bandi orqali esa ranglarni moslab chiqishimiz mumkin. Use Color Shading orqali gradient holatni aks ettirish mumkin. Extrusion bevels band orqali shakl ustida qiyalik hosil qilish mumkin. Extrusion lighting bandini aktivlashtirib, shu band yordamida kerakli joylarda yorug'lik aks ettirish mumkin. Ko'rinishli obyektni 2D ko'rinishga keltirish uchun yana Clear Extrusion bandini aktivlashtiramiz. Ushbu guruhdagi so'nggi uskuna Transparency Tool deb nomlanadi. Bu uskuna ham Corel Draw dasturida eng ko'p ishlatiladigan uskunalardan biri hisoblanadi. Vazifasiga ko'ra obyektlarda transparent ya'ni shaffof effektlar tasvirlaydi. Bu uskuna yordamida har xil yaltiroq effektlar ham hosil qilish mumkin. Misol uchun, shakl chizamiz va ushbu shaklni kerakli rangda bo'ya olamiz. Transparency toolni tanlaymiz va shakl o'rtasidan yuqoriga qarab
doğru çizik çizik kurşumuz mümkün.